Farg'onada voyaga yetmagan yoshlar 45 yashar haydovchini vahshiylarcha o'ldirdi. Ijtimoiy tarmoqlarda joriy yilning 19-iyul kuni 15-16 yoshli bolalar 45 yoshli taksichini vahshiylarcha o'ldirib, dalaga tashlab ketgani haqida xabarlar tarqalgandi. O'zbekiston Bosh prokuraturasi matbuot xizmatining ma'lum qilishicha, mazkur holat yuzasidan joriy yilning 20-iyul kuni Farg'ona viloyati prokuraturasi tomonidan Jinoyat kodeksining 97-moddasi qasddan odam o'ldirish va 164-moddasi bosqinchilik bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Xabarga ko'ra, jinoyat ishi doirasida 4 nafar shaxs, 3 nafari voyaga yetmagan, ularning 2 nafari 2004-yilda va 1 nafari 2005-yilda tug'ilgan gumonlanuvchi tariqasida protsessual tartibda ushlangan. Andijonda itlarni so'yib, go'shtini iste'mol qilayotgan shaxs aniqlandi. Joriy yilning 26-iyun kuni Andijon shahar SEO va JSHga mahalla fuqarolar yig'inidagi Keldiyev ko'chasida it so'yish bilan shug'ullanayotgan shaxs borligi haqida murojaat kelib tushgan. SEO va JSH xodimlari tomonidan fuqarolar murojaatiga asosan Keldiyev ko'chasi 75-uyda yashovchi fuqaro G'ning yashash xonadoni borib o'rganilgan. Natijada ushbu fuqaro xonadonida jami 12 ta it va kuchuklarni ularni boqish qoidalarini buzgan holda saqlab kelayotganligi, shuningdek ushbu xonada itning terisi va suyaklari aniqlangan. Shu sababli OG tomonidan so'yilgan it go'shtlari go'sht mahsulot sifatida kimga va qayerga berilganligi holatiga aniqlik kiritishda amaliy yordam berish so'ralgan. Junga so'zal Andijon shahri mas'ul xodimlar tomonidan olib borilgan tekshiruv jarayonida fuqaro og'i oxirgi 6 oydan buyon o'zining iste'moli uchun itlarni so'yib, go'shtini iste'mol qilib kelganligi, ammo it go'shtini go'sht mahsulot sifatida biron bir shaxsga sotmaganligi va topshirmaganligi aniqlandi. 111-moddasi 1-qismida nazarda tutilgan huquqbuzarliklarni sodir etgan deb topilib, unga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Zangiotaga olib ketilgan bemor yo'qolib qoldi. Atlasdan Zangiotadagi ikki inson yuqumli kasalliklar shifoxonasiga olib ketilgan bemorning qizi 13 kundan beri otasini topa olmayapti. Bu haqda Facebookdagi Patribitel o'z guruhida ma'lum qilindi. Ma'lum qilinishicha Toshkentda tez yordamda COVID markazlariga olib ketilgan fuqarolarning qarindoshlari ularni qidirib topishda qiyinchiliklarga duch kelmoqda. Ayniqsa bemorning ahvoli keskin og'irlashishi oqibatida bir shifoxonadan boshqasiga kutilmaganda ko'chirilganida vaziyat murakkablashyapti. Zangiotadagi ikki inson yuqumli kasalliklar shifoxonasida tez yordam tomonidan olib ketilgan koronavirusga chalingan bemorlarni topishga yordam beradigan maxsus botni ishga tushirdi, deb xabar bermoqda Patribitel o'z. Shu sababli Zangiotadagi ikki inson yuqumli kasalliklar shifoxonasi bu kabi holatlarda fuqarolarga qarindoshlarini topishga yordam beradigan Zangiota 2 bot maxsus botini ishga tushirdi. Guruhda Atlasdan Zangiotaga ko'chirilganiga 13 kun o'tgan bo'lsa-da, otasini topa olmayotgan qizning hikoyasi bor. Hatto IIBga murojaat qilgan, deyiladi xabarda. Tolibonlar mamlakatni isyonchilar boshpanasiga aylantirmoqchi. Afg'oniston prezidenti 21-iyul chorshanba kuni Afg'oniston prezidenti Ashraf G'ani Tolibonlar Afg'onistonni isyonchilar makoniga aylantirish niyatida ekanini ta'kidladi. Bu haqda TASS xabar berdi. Tolibon Al-Qoida, Lashkari Tayyiba va Jayshi Muhammad bilan chuqur aloqalarni saqlab kelmoqda, deya Afg'onistonni Tolon News telekanali prezidentning maxsus operatsiyalar korpusi shtab-kvartirasida qilgan suhbatini efirga uzatdi. Toliblar olib borayotgan urush hech qanday diniy yoki milliy asosga ega emas. Biz kelgusi 3-6 oy ichida vaziyatni o'zgartirishga va ijobiy o'zgarishlar rejalarini ishlab chiqishga harakat qilamiz. Tolibonlar Afg'onistonni har xil isyonchilar boshpanasiga aylantirmoqchi. Hukumat bunga hech qachon yo'l qo'ymaydi. Bizning maqsadimiz Afg'onistonni va uning ozodligini so'nggi 20 yil ichida erishgan yutuqlarni himoya qilishdir. Adolatli va mustahkam tinchlikni o'rnatishni qattiq xohlaymiz, dedi prezident. Fashistlarning Osventsim o'lim lagerida 100 dan ziyod o'zbeklar saqlangani ma'lum bo'ldi.
O'zbekistonning Polshadagi elchixonasi ma'lumotlariga ko'ra, Osvensim-Birkenauda joylashgan Germaniya konslagerlari va o'lim lagerlari majmuasida o'zbeklarni aniqlash bo'yicha izlanishlarning birinchi va eng muhim bosqichi yakunlandi. Bu haqda Dunyo axborot agentligi ma'lumot berdi. Tadqiqotning oraliq natijalari u yerda 100 dan ortiq O'zbekiston fuqarosi bo'lganini va ular lagerga asosan 1941-1942 yillarda tushganini ko'rsatadi. Ayni vaqtgacha aniqlanishicha, hibsga olinish vaqtida turli sabablarga ko'ra ochlik, o'pka, yurak va oshqozon kasalliklari, sovuqqonlik tufayli vafot etgan 22 ga yaqin o'zbek mahbuslari ma'lum. Osvensim mahbuslarining qarindoshlarini aniqlash bo'yicha ham ishlar olib borilgan. Shu jumladan Navoiy viloyatida o'lim lagerining 22 nafar mahbusidan 2 nafarining qarindoshlari va avlodlari topildi. Avvalroq 2017-2019 yillarda Polsha tuprog'ida halok bo'lgan o'zbekistonlik askarlarning 70 dan ortiq qabrlari topilgan. Shuningdek, u yerda bir qancha vaqt general Sobir Rahimovning qo'li saqlangan va keyinchalik O'zbekistonga olib kelingan.